Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan aviakassaviy Esorxon Jahongir Zamon. Xudo xohlasa, mana bu yerda Termiz задержанный reys bilan bo'lyapti. Endi bugun shu oxirisi задержка ni. Keyin hammasi joy joyida uchadi. Xudo xohlasa, aeroport Pulkovodamiz. 30 aprel 2025 yil ertalabki soatimiz. Tekshiruvlar, hurmatli yurtdoshlar, bo'lib turibdi. Boshqa Telegramga hamma yangilik nimalarni qo'yib boryapman. Telefon raqamlarimizga bog'langan holda bilet xarid qilaveringizlar. Telefon raqamlarimiz orqali kelaveringizlar. Chiroyli qilib kuzatib, o'tkazib qo'yamiz. Shu aytgan времямizga kelasiz hozirgi. Bemalol kelaverasizlar. Masalan, mana bunaqa holatlarga tekshirmaydigan, misol uchun tushirmaydigan holatlarda nima qilib o'tkazib qo'yaveraveradi. Misol uchun, mana bular olib ketyapti. Lekin mana shunday tushirmaslik harakatini qilib, olib kirib, chiroyli qilib o'tkazamiz. Mana Termizga hammasini chiroyli qilib o'tkazib oldik. Xudo xohlasa, murojaat qilaveringizlar. Faqat nomerlarimiz orqali bog'lanib, bilet.